Baxtni har kim o'zicha tushunadi. Kimgadir qo'lga kiritilgan oddiygina muvaffaqiyat ham ulkan baxtdek tuyuladi. Ba'zilar esa yonginasida yashayotgan odamlar saxovatidan, mehru e'tiboridan bahramand bo'layotganini o'zi uchun sharaf, baxt deb tushunadi. Bandixonlik Munira Bo'riyeva ham shunday. U baxtini oila qurgach topdi, chunki 2000-yilda onasi vafot etdi. Shundan so'ng uning qalbi o'ksidi, ko'ngli yarim, bu yorug' olamda yolg'iz bo'lib qolgandek his eta boshladi. Bolalarining issiq sovug'ini o'ylab, otasi ikkinchi bor uylandi. Yaratganga shukurki, Muniraning ikkinchi onasi ham mehribon chiqdi. Ko'zlarida mung aks etib turgan qizaloqdan mehrini, yaxshi so'zini ayamadi. Afsuski 2018-yilga kelib uning otasi ham bu yorug' olam bilan vidolashdi. Natijada Munira akasi qaramog'ida qoldi, chunki akasini oilaga vasiy etib tayinlashgan edi. Hozir ham juda sog'inamiz ularni. Joylar juda bilinadi. Onam yo'qolgandan keyin dadam boshqa ayolga uylanganlar. Bizni shu yoshgacha tarbiya qildi, voyaga yetkazdilar onam. Ularga ham katta rahmat aytamiz. Ota-onam shu yo'qolganlardan so'ng akamni qarmog'ida qoldik. Akam shu paytgacha kamkostimizni to'g'irlab nima qilib berdilar hammasini. Turmush o'rtog'im 96-yil tug'ilgan. Shu o'zimiz birinchi maktabda o'qib universitetga harakat qilgan edilar, bo'lmadi. Endi nasib buyil yana topshirib harakat qilib ko'rmoqchi. Qarab turmayapti bizni, ishlab tikuvchilik qilishimizga ham nima kerak bo'lsa yetkazib olib kelib beryapti. Yaxshi, ajoyib ikkalasi ham. Baribir ota uy umuman boshqacha. Sog'inaman uyimda. Beram yaxshi. Nolimayman ham baxtimdan. Boriga shukr qilaman. Hayot inson boshiga ne balolar yog'dirmasin, ne bir havas qilgulik baxt ato etmasin, baribir o'z maromida davom etaveradi. Munira uchun ham shunday bo'ldi. U akasi mehridan bahramand bo'lib, birovdan kam bo'lmay voyaga yetdi. Vaqt soati yetgach, akasi uni turmushga uzatdi. Muniraning baxti shundaki, u iymon e'tiqodli, mehnatkash, saxovatli ish insonlar manzil tutgan Abdulla Sanayevlar oilasiga kelin bo'lib tushdi. Turmush o'rtog'im bilan taqdir ko'rib, o'zlari yaxshi ko'rib nima qilganlar. Bu yerda meni juda yaxshi qabul qilishdi. Oilam juda ajoyib. Oldindan tikuvchilikka qiziqar edim. Tikuv sexlariga o'qiganman. Keyin turmush qurganimdan keyin davlat tomonidan tikuv mashinasi, Averlok mashinalarini berildi. Tikuvchi tikuvchi nima qilyapmiz? Tikish qilyapmiz ovsinim bilan. Ovsinim ham tikuvchi. O'rgatyapti bilmaganlarimni. Mana yaqinda kurtka tikishni boshladik. Ko'ylak tikib bozorga chiqarmoqchimiz endi, ishlab chiqarish qilib. O'qishga ham ruxsat berishyapti uydagilarim. O'qitaman deyapti. O'qishga ham topshirib o'qiymiz ham. Ishlab chiqarish ham qilamiz. Tikuvsi ham ochamiz nasib qilsa. Harakat qilsa bo'ladi hammasi. Asta-asta to'xtab qolish kerak emas asosisi. Harakat qilish kerak. Muniraning qaynona qaynotasi uni o'z farzandidek e'zozlashadi. Chunki Munira o'z odobi, mehnatsevarligi bilan tezda o'zi kelin bo'lib tushgan oila a'zolarining hurmatini qozondi. Tuman hokimligi unga 3ta tikuv mashinasi tuhfa etgan edi. U ana shu tikuv mashinalarida qam qishloqlari va mahalladoshlari uchun bejirim liboslar tika boshladi. Chevarligi bilan e'tiborga tushdi. Kelinlik uyini esa o'zi tikkan uy ro'zg'or buyumlari bilan qo'g'irchoqdek qilib yasatib qo'ydi. Bu materialni o'zimizni Bandixon tumanidagi do'konlardan olib keldik. O'zining bichayaptilar. Tikib nima chiqaryapmiz? Birinchi mana yoqalarini qo'yib, ikki taraflarini qo'shib nima qildik? Keyin mana bu yenglarini qo'ydik. Keyin bunga cho'ntaklar qilingan, hozir bezaklar beriladi. Birinchi marta bir kelinchak ko'ylaklarini tikib berdim. O'zim birinchi ishim bo'ldi.
45 ming, 50 mingdan tikayapmiz bitta ko'ylakni. Tikib berdim, kiyib ko'rdik, juda yoqdi o'ziga. Juda xursand bo'ldim yoqqanidan. Uydagilarim xursand bo'ldi, hamma xursand bo'ldi. Birinchi ishimligi uchun men ham juda xursand bo'ldim. To'g'risi, o'z mehnatingni rag'batlantirsa juda xursand bo'lar ekan odam. Shuning uchun juda ham xursand bo'ldim birinchi ishimni qilganim uchun. Kelajakda xudo xohlasa tikuv sexi ochib, mana ishlab chiqarish qilmoqchimiz. Mana shunaqa ko'ylaklar, kurtkalar chiqarib, o'zimiz do'konlar ochib, topshirmoqchimiz do'konlarga xudo xohlasa. Munira kelin bo'lib tushgan xonadon serfarzand, o'ziga to'q, ishbilarmonlik bilan ro'zg'or tebratayotgan oila hisoblanadi. Uning qaynotasi Abdulla Sanayev chinakam mehnatkash inson. U tomorqasida o'zi parvarishlagan bog'ini yashnatib qo'yibdi. Bir necha yillardan buyon asalarchilik bilan ham shug'ullanib kelmoqda. Bundan tashqari, u gulchilik bilan ham jiddiy shug'ullanadi. Hovlisiga turfa gullar ifora taralib turishi ham ana shundan dalolat. 6 farzandim bor, 3 qiz, 3 o'g'lim bor. 3 qizimni uzatganman, 3 o'g'limni ham uyli joyli qilganman. Oilaviy sharoitim yaxshi, Allohga shukr. O'zim pensiyaga chiqqanman, 2 yil bo'ldi pensiyaga chiqqanimga. U o'zi gaptoshib 5 yil oldin menda 1 yashik, 1 semya akamdan olib edim. 1-chi yil 2 yashik bo'ldi, mana hozir 60 semya qildim shulardan. Shu 5 yil hisobiga. Parvarishlash uni har kim qo'ldan o'rganish kerak avval. Ustoz nima qilib, akam nima edi? Asalchi edi. Shunga qiziqib men ham asal nima qildim. Mana shu tufayli men hozir bir yashikdan olib semya qilib, o'zimni faqat kredit pul olganim yo'q. O'zimni xo'jalik nima qilib, shu bolalarim yordam berdi, o'zimni nima qilib. Bu masalan qishga fevralda oxirigacha olimizda turadi. Masalan noyabrda oxiriga olib keldik, dekabr, yanvar 4 oy uyda turadi. Nima bo'lsa, fevralda oxiridan boshlab bahorga nima bo'lib, keyin shira berib, ko'paytirib, yana sotamiz ham oila. Masalan, kerakli odamlarga sotib, bemalol undan ham foyda qilamiz, daromad qilamiz undan ham. Kelinlarim Xudoga shukr yaxshi. Hammasi u mana bir-biriga o'rgatib, mana ikkinchi keldim, tikuvchi mana bunisiga o'rgatib, mana tikuvchilik qilyapti. Xudoga shukr. Nima bo'lsa, uyda hamma ish qiladi. O'g'limni men asalchiga o'rgatganman, pavrlikka o'rgatganman. Katta o'g'lim hozir Rossiyaga. U yevroroman qiladi. Yevroroman qilib, Xudoga shukr, daromad yaxshi. Mana uy quryapman unga. Darada tomorqamiz bor. Uy qurib yotibman. Shular ikkinchi o'g'lim mana asalchilik bilan ham pavrlik qiladi. Kichkina o'g'lim, kenja o'g'lim ustachilik qiladi u ham. O'qishga boraydi, o'qishga kira olmadi 1-2 yildan beri. Yaxshi, Xudoga shukr. U ham ustachilik kasbini o'rganyapti u ham pavrlikda. Pashtu o'n ikki kishi yashaydi shu bir oilada, shu yerda o'zida. Allohga shukr, kunimiz yetadi. Issiq salomat, hamma narsamiz bor. Molimiz bor, Allohga shukr. Mol ham qilganman. Mana hozirgacha ishonsangiz, uzumiz bor edi yaqinlargacha. Mana shu mana savoq tushgandan uzi bo'lib bolalar edi. Hozirgacha uzumiz bor edi. Anor, olma, har xil meva ekanman. O'zim qiziqaman hamma narsaga. Gulchilikka qiziqaman. Gullar ko'rayapsiz. O'zim qiziqaman shu gullarga. Ana shunday oila a'zolari safiga kelin bo'lib qo'shilgan Munira o'zini chinakam baxtli hisoblaydi. Judoliklar tufayli ko'nglida tug'ilgan armonlar endilikda oq oydin orzularga, umidlarga aylangan. Uning orzusi universitetda o'qib, el koriga yaraydigan mutaxassis bo'lish. Turmush o'rtog'i, qaynota va qaynonasi uning bu orzusi ushalishida hammaslak bo'lib turishibdi. Munira yaxshi oilada, yaxshi insonlar qurshovida yashayapti. Qolaversa, jamiyatimizda qalbi o'ksik, yolg'iz kimsalarga e'tibor va g'amxo'rlik kuchli. Ayniqsa xotin-qizlarning yurt tinchligi, oila mustahkamligi, mehr-oqibat muhitini yaratishdagi o'rni va roli beqiyos. Tumanimizda hozir 9 nafar ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan chin yetimlar mavjud bo'lib, bu hozir muhtaram prezidentimizning nazarida turibdi bu. Shuni shu bilan birgalikda yaqin kunda tadbirkorlikni yo'lga qo'yish maqsadida bularga 3 nafar qiz bolalarga tikuv mashinkasi berildi, 2 nafar o'g'il bolalarga noutbuk kompyuter anolari berildi, mana shu mahsulotlar berildi. Chin yetimlardan tashqari yarim yetimlar bor. Masalan, yarim yetimlar ota-onasi, otasi yoki onasidan mahrum bo'lganlarni
Yaqin qarindoshlariga, ota-onasidan o'rnini bosuvchi shaxslarga vasiylik homiylik olingandan keyin ularga nafaqalar tayinlanyapti. O'zini-o'zi xarajatlarini o'zining yetarlicha shart-sharoitlarini, kitob daftar, o'quv qurollarini olish maqsadida byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi tomonidan nafaqalar tayinlanishiga tuman hokimining qaroriga asosan chiqarib bermoqdamiz. Munira Bo'riyeva bugungi hayotimizga xos ana shu muhim jihatlarni juda yaxshi tushunadi. Shu bois u albatta o'z orzulari ro'yosini ko'radi. Jamiyatimizning baxtli ayollaridan biriga aylanadi deb umid qilib qolamiz.